Nechi pul ekan? 20 000. Zari. Ochil aka, hech qachon o'zgarmabsiz. Oldin ham shunaqa yosh ko'rinardingiz. Sen ham hech ham o'zgarmabsan. Oldin ham shunaqa katta ko'rinarding, hozir ham. Uylandingizmi? Yo'q, sendan keyin hech kimni yaxshi ko'ra olmadim. O'zingchi, turmushga chiqdingmi? Ha, turmushga chiqdim. Ha, yo'q. Bananlar 25 mingdan nechi kilo beray? 2 yil oldin rahmatli bo'lib ketdilar. Voy, zo'r odam ekanda rahmatli. Ha, joy jannatdan bo'lsin deyman. Yuring, aylanamiz. Mayli, hozir. Ha, aytmoqchi, banan senga tekin. O, mashina zo'r ekan, o'zingga o'xshab. Orqa tomonlari тонировка, ichkari ko'rinmaydi. Qanchaga olding? Ikkinchi erim olib bergan. Mayli, kuyov bolaga salom aytgin a. Xavotir olmang, ular ham o'tib ketganlar. Qanday yaxshi odamlar ekan e bular e. Shunaqa qilib ishlarim chappasiga ketishni boshladi. Menda esa hammasi yaxshi. O'zimni mashinam, do'konim, uyim bor. Hamma narsa zo'ru, faqat sevgi yetishmayapti. Men borman-ku. Qara, taqdir bizni bekorga yana uchrashtirmabdi-da. Bundan o'ylab qarasam,